qiyomat alomatlari yoki qiyomatning qachon bo'lishi haqidagi mavzular odatda insonning mavzusi emas. Chunki inson qiyomat bo'lishi mumkin bo'lgan dunyoni ichida yashaydi. Qiyomatni qiladigan zot u dunyoni tashqarisidan qiladi. Ya'ni bu dunyoni yaratgan zotdan boshqa hech kim bilmaydi. Hattoki buni Alloh taolo payg'ambarlarga ham bildirmagan va hatto farishtalarga ham bildirmagan. O'sha qiyomatning asl bo'lish soati Isrofil alayhissalom farishtalarning o'sha sur chalinadigan vakili, eng katta 4 ta farishtaning bittasi Isrofil alayhissalomga berilgan. U kishining og'izlarida sur turadi, hatto nafas olib buyruğunu kutib turadilar. Alloh taoloning buyrug'i bilan o'sha sur chalinsa qiyomat bo'ladi. O'shaning qachon chalinishini hattoki Isrofil ham bilmaydi. Bu to'g'risida islom manbalari, Qur'oni Karimda bir qancha dalolatlar bor. Ba'zi oyatlarda Alloh taolo 5 ta narsani hech kim bilmaydi. La ya'lamuha illalloh deydi Alloh taolo. Buni hech kim bilmaydi, faqat va faqat Alloh biladi. Shunda qiyomat soati birinchi keladi. Qiyomatning qachon bo'lishi haqida taxmin qilishga ham haqqimiz yo'q. Chunki bizning vazifamiz emas. Qiyomat Allohning o'zining qadariga bog'liq, xohlagan kuni, xohlagan soatda qilinadi. Hatto payg'ambar alayhissalotu vasallamdan ham o'sha o'zlarining davrlarida ko'p odamlar so'ragan. Qiyomat bo'ladi, qiyomatga tayyorgarlik qilinglar degan ma'nodagi da'vatlar, vahiylarni aytganlaridan odamlar qiyomat qachon bo'ladi deb so'rashgan. Shunda oyatlarning ma'nosida Alloh taolo sen qiyomatga tayyormisan degan savolga savol bilan javob bergan. Qiyomat qachon bo'lishini taftish qilishdan ko'ra qiyomatga biz tayyormizmi degan tashvishni qilish mantiqiyroq, foydaliroq hisoblanadi. Chunki har on, har daqiqa bo'lib qolish ehtimoli yo'q emas. O'zi odatda mutlaq katta qiyomat dunyoning borliqning tugashiga bog'liq, lekin har bir insonning o'zini qiyomati bor. Har bir insonning joni chiqishi bilan u uchun qiyomat boshlanadi. Ya'ni dunyodagi vazifasi tugaydi, endi uni oxirat, qabr savol-javoblari va oxiratning yo'lchiligi boshlanadi. U odam uchun qiyomat boshlanadi. Qiyomatning qachon bo'lishidan ko'ra bizga qiyomat qachon bo'ladi degan savollarni taftish qilib o'rganishdan ko'ra unga biz tayyormizmi degan savolga javob qidirish to'g'riroq, foydaliroq. Qiyomatga qanday tayyor bo'linadi? Birovning haqqini yemasdan, birovga zulm qilmasdan, foydali, manfaatli ishlarga ulgurib qolishlik maqsadida yashayotgan odam qiyomatga tayyorgarlik qilayotgan odam bo'ladi. Birdan o'lib qolsa, u odamning bo'ynida, zimmasida birovning haqqi qolib ketgan, kimgadir zulm qilib, undan rozilik so'ramagan, qiladigan ishlarini tashlab qo'yib, ertaga qilarman, indinga qilarman deb qolib ketgan. Mana bu ishlar u odamning ertangi kunda vafot topgandan keyin nadomatiga sabab bo'ladi. Shuning uchun bu mavzularga kohillarning, bu har xil folbinlarning o'zlaricha bashoratchiman deb nomlab olgan odamlarning gapiga aldanmaslik kerak. Bularni shariat yolg'onchilar deydi. Kazzoblar, ular odamlarni asl faoliyatlariga zarar beradigan, ularning fikrlarini, foydali, manfaatli ishlarini chalg'itayotgan odamlar hisoblanadi. Tarixda ham ma'lum, har bir yilning boshida qiyomat bo'lar ekan degan bir millat chiqib yoki bir xalq chiqib, bir bashoratchisi hozirgi kunda ijtimoiy tarmoqlarda chiqib qiyomat bo'lar ekan deb odamlarni aldayapti. Bu narsalarga biz islom aqidasi e'tiqodida aldanmasligimiz kerak. Bizni o'zimiz tushunchamiz bor. Qiyomat faqat va faqat Allohning irodasi bilan voqi bo'ladi. Uning alomatlari to'g'risida hadis shariflarda katta alomatlar, kichik alomatlar ma'nosida bir qancha ma'lumotlar kelgan. Kichik alomatlarning deyarli barchasi xalq orasida bor. Mehr muhabbatni ko'tarilishligi, ayollarning ko'payib ketishligi, o'rtada har xil fahsh, qatlga o'xshagan narsalarning ko'payib ketishligi, bunga o'xshagan narsalarning ko'pi voqelikda bor. Lekin katta alomatlardan
İsa aleyhissalatu vesselamning qaytib tushishligi, Dajjolning chiqishligi, Yajuj Majuj haqidagi hodisalarning ro'yobga chiqishligi, duxon hodisasi bor, tutun ko'tarilishligi va eng oxirgi alomati quyoshni botgan tarafidan qaytib chiqishligi. O'sha kuni qiyomatning eng oxirgi alomati hisoblanadi. Bu katta alomatlardan ba'zilar 7 ta, ba'zilar shu atrofda sanashgan. Bular kutilayotgan alomatlar, Imom Mahdiyning chiqishligi haqidagi xabarlar bor. Bu xabarlardan hali katta alomatlar voqe bo'lganligi yo'q. Lekin bular albatta voqe bo'ladi. O'shalardan keyin qiyomatning kelishligini kutiladi. Lekin mana 1400 yil avval Qur'oni Karim nozil bo'layotgan davrlarda Alloh taolo iqtarabatis sa'atu va inshaqqal qamar degan. Ya'ni qiyomat soati yaqinlashdi, oy ikkiga bo'lindi degan. Shu qiyomat yaqinlashdi degan oyatga ham 1400 yil bo'ldi ya'ni. Demak, hozir o'ta yaqinlashdi. Haligi yuqorida aytganimizdek, o'lim har bir odamning qiyomati va mutlaq katta qiyomat bo'lish alomati ham o'ta yaqin. Biz unga tayyorgarlikka harakat qilishimiz kerak. Shu joyda bir narsani e'tiborga olish kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ajoyib bir tavsiya bor. Qo'lingizga bir tup daraxtni olib ekayotgan bo'lsangiz, qiyomat bo'lib qolsa, endi qiyomat bo'ldi-ku deb daraxtni tashlab ketmang deganlar. O'sha daraxtni ekib qo'ying deganlar. Ya'ni biz shunaqangi ruhiyatda, shunaqangi holatda yashashimiz kerakki, nima bo'lishdan qat'iy nazar qilayotgan yaxshiligimizni oxiriga yetkazib qo'yishimiz kerak. U vaholanki daraxtni yerga ekasizmi, u paytda ekmaysizmi, qiyomat bo'lganda hech foydasi yo'q, lekin musulmonning tabiati qilayotgan yaxshiligimiz nima bo'lishdan qat'iy nazar oxiriga yetkazishga harakat qilishimiz kerak. Qo'limizdan keladimi, imkoniyatimiz bormi, o'sha daraxtni ekib qo'yishimiz kerak. Bu bir misol tariqasida aytilgan. Demak, katta-katta yaxshiliklarga harakat qilayotgan odam noumid bo'lmasdan, suskashlik qilmasdan qilayotgan yaxshiligini oxiriga yetkazishga harakat qilish kerak. Qiyomat bizning doiramizda, bizning ixtiyorimizda emas degan tushuncha bilan harakat qilishimiz kerak.